4-sentyabr kuni Namangan viloyatida yuz bergan yo'l transport hodisasida 4 kishi halok bo'ldi. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi xabar berdi. Yo'l transport hodisasi soat 5:00 larda Namangan viloyati Pop tumani hududidan o'tgan Farg'ona xalqa yo'li avtomobil yo'lining 10-kilometrida sodir bo'lgan. 1998-yilda tug'ilgan haydovchi Matiz rusumli avtomobilda harakatlanayotib, boshqaruv vaqtida uxlab qolib, qarama-qarshi yo'nalishga o'tib ketgan va qarshisidan kelayotgan 1987-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvidagi Nexia rusumli avtomobil bilan to'qnashgan. Natijada Matiz rusumli avtomobilning 22 yoshli haydovchisi hamda 23 yoshli yo'lovchisi va Nexia rusumli avtomobilning 45 va 39 yoshli yo'lovchilari og'ir tan jarohati olib, voqea joyida vafot etishgan. Nexia rusumli avtomobilning 33 yoshli haydovchisi hamda 23 va 22 yoshli yo'lovchilari tan jarohati olib, shifoxonaga yotqizilganlar. Mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan Pop tumani ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Ma'lumot o'rnida Matiz rusumli avtomobil haydovchisi 1 yil davomida 9 marotaba, Nexia rusumli avtomobil haydovchisi 1 marotaba qoidabuzarlik sodir etgan.